Assalamu alaikum, assalamu alaikum kadırdanlar, assalamu alaikum aziz teyli tomoshabin dostlar. Uzlivud ko'rsatuvini doimiy muxlislari. Bir hafta o'tib, yana tomoshabinlar bilan birgamiz, Humoyinjon. Albatta, assalomu alaykum hurmatli teyli tomoshabinlar. Sog'indik-ku bir hafta o'tib. Sog'indik. O'ylaymanki, teyli tomoshabinlarimiz ham bizni sog'inishgan. Albatta, Samandar aka. Shu paytgacha mana ko'rsatuvimizga juda ham ko'plab mahoratli aktyorlar, xonandalar tashrif buyurishdi. Lekin bu sonimizga mahoratli sozandani taklif etmoqchiman. Ya'ni ham sozanda, ham xonanda, ham teli boshlovchi. Teli ham shoumen, albatta. Ham bastakor. Ham bastakor. Kerak bo'lsa shoir degan bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Bunaqa xislatlari ham bormi? Bor. Kim ekan bu serqirra odam? Qiziqtirdingiz. Menimcha shu sozandalardan bilib olgan bo'lsangiz kerak kimligini. Sozandalarda ko'pligiga qaraganda, bular barcha sozandalarga sarbon bo'ladigan yigitlarga o'xshaydi-yu hammasi. So'zini o'zidan topdingiz. Demak, tushunishimcha universal virtuoz san'atkor Farhod Saidov boshchiligidagi Sarbon guruhi mehmoni. Sarbon guruhi albatta. Vau, wow, olqishlar Sarbon guruhi. Marhamat. Gapirish mumkin emas. Assalomu alaykum. Farhod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhod aka, benihoya xursandmiz. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum azizlar, aziz muxlislar, teletomoshabinlar. Men o'ylaymanki, bugungi shouimiz unchalik qiyin bo'lmaydi. Nimaga? Chunki bemalol boshlovchilikni ham yukini olib ketaveradigan odamsiz-da. Sizlar nimaga chaqirishdi? Hayron, o'zim olib. Sizlar nima qilyapsizlar bu yerda? O'zim olib borib, o'zim tugab yakunlab qo'yardim. Qisqa vaqt ichida juda ham ko'pchilik muxlis bo'lib qoldi. O'zimiz ham muxlis bo'lib keldik-da mana. Shundaymi aka? Rahmat, albatta. Ko'rsatuvimizni boshlanishida bir shingil bitta chiroyli qo'shig'ingizdan boshlasak, keyin suhbatga o'tsak nima deysiz? Xo'p bo'ladi. Sarbon guruhidan ketdik. Dil beraymi shuncha jafodan keyin Odam qo'rqib qoldi xatodan keyin Behishtdan quvilmoq yor rozi uchun Bir mengami odam atodan keyin Ozorim ustiga ozorlar berding Mukofot bo'lmasmi jazodan keyin Ko'zim ochig'ida ko'rmay mehringni Boshimga uraymi qazodan keyin Jafodan keyin Dil beraymi shuncha jafodan keyin Endi o'zgaga dil berib bo'larmi Surnay yoqarmikan satodan keyin Jafodan keyin Soddamanda ko'ngli bor deb yuribman Sukut alomati rizodan keyin Sevmoqsan o'zgani gunoh qilibman Pora olibman bir bodan keyin Endi o'zgaga dil berib bo'larmi Surnay yoqarmikan satodan keyin Aytib qo'yay ketsam yomon ketaman Uchrashamiz dema vidodan keyin Jafodan keyin Dil beraymi shuncha jafodan keyin Endi o'zgaga dil berib bo'larmi Surnay yoqarmikan satodan keyin Sog' odam mehniga libos kiymagay Paytava qilingan matodan keyin Ehishtdan quvilmoq yor rozi uchun Bir mengami odam atodan keyin Jafodan
ochiqda ko'rmay mehringni boshimga uraymi qazodan keyin jafodan keyin dil beraymi shuncha jafodan keyin endi o'zgaga dil berib bo'larmi surnay yoqarmikan satodan keyin Bravo Bravo. Bu yangi yangi aşuda icra ettiniz aslında adaşmasam. En yangisi. Şunday mı? Ahır. Çünkü ben evvel eşitme gelmem de bu aşuda. Hazır birinci ben teşti yapmam. Sözleri cüde bir taşı bar söz. Rahmet. Tenlegensiz. O zaman daim aşurelerinizde sözleri yakış etibar kılasın. Sato çalgısını ben hazır ko'rayotgan tomoshabinlarda hammaya musiqa terminini yaxshi bilmaydi. Mana bu sato. Ana. Ha Samandar bu dardini qarang. Satoda bay bay bay. Xohlagan gapingizni gapirasiz-da. Ha. Hayot kechilmasi, muhabbat yoki nima to'g'risida bo'lsa ham bu ko'p narsa mana ovoz mukammal. Hamma tembr bor. Niski, seredni, visoki tembr. Katta yurak bütün siz olib kirib keldi. Endi Jasirjon, endi surnay chalib ber de mana. Mana. Endi satoni dardi qayerda-yu? Mana bu ham haqiqiy surnayning ovozi mana mushtikda chalib. Sato. Endi ashulani so'zini o'ziga dil berib bo'larmi? Surnay yoqarmikin satodan keyin deyapti-da. Surnayni Surnay yengilroq narsa. Bu satoni dar satoga o'xshagan haligi muhabbatini mukammalligini aytib beryapti. Ha, qoyil. Humoyin tushundingizmi hozir? Masterclass bo'ldi. Ijro qilingan narsani sozda hozir isboti bilan ko'rsatdilar. Rahmat. Bravo. Odatda Farhod aka doim ko'rsatuvlarga yoki bir konsert dasturlariga kelganingizda yoningizda doim bir sherik bo'lardi, hozir ko'rinmayaptilar. Ha, u sherik bir 10 yıl oldingi peridachalarda bir gapimiz ommalashib ketdi. Biz dinozavrlar davridan beri do'stmiz deymiz-da. Endi ommalashib ketdi u gap. Har yoqda ishlatilyapti katta konsertda ham, lekin avtori kimligini bilmaydi ular. Dinozavrlar davridan beri degan bu bizani gapimiz. Endi uni o'zgartirgan. U gargazavrdan beri da. Qaysi davrdan beri? Gargazavrlar. Gargazavr ham bormi hali? Voy, voy. Tiranozavr. Ulada oldingi o'sha do'stimiz bizni hech qachon yolg'iz qo'ymaydi shu yerda. Yusuf akam Vohidovni nazarda tutyapsiz. Albatta. Yusuf Vohidov. Studiyamizga biz Yusuf akamni ham taklif qilganmiz albatta. Hozir chiqib keladi mana. Bo'yi gavdasi qancha bo'lsa, bironta tanasi yo'q. Hammasi yurakda. Butun vujudi yurak. Butun vujudi yurak. Qani Yusufni davraga taklif qilamiz. Yurakbek Vohidov deb e'lon qilamiz unda aka. Bo'ldi. Marhamat. Yusuf akam Vohidov sahnamizda. Yusuf aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Benihoya ko'rgan, sizni ko'rganimdan xursandman aka. Rahmat, rahmat. Juda maqtab chaqirib yubordingiz. Yuragim to'lqinlanib ketdi. Shu yurak ovozini eshitaylik. Repetitsiya qilsam bo'ladimi? Bo'ladi aka, bemalol. Thank you.
haydat. Keyinroq o'laymiz-a unda. Yo yana bormi, yana davommi? Yo, hozir men repetitsiya qilmoqdim. Ha, repetitsiyami bu? Ha, bu repetitsiya. Bo'ldi, keling suhbatni boshlaveramiz aka bo'lmasa. Gap yo'q. Yusuf akam voqe deb olqishlar. Aka, gap so'z bo'lishi mumkin emas lekin. Marhamat, sizni ham bu yerga taklif qilamiz aka. Suhbatni boshlaymiz. Akajonlarim meni aylanib ketay. Farhod aka, savol shundan iboratda. Nay bilan sato qandaydir boshqacharoq ta'sir qiladi odamga. Boshqa instrumentlarga qaraganda-da. Yoki bu ruhiyatga yaqinroqmi? Buni siri nima deykin shuni deyman-da. Hamma cholg'ini o'zini vazifasi bor. Masalan, men mutaxassisligim rubob prima. Maqsadi nima? O'sha orkestrlarda yuqori registrli cholg'u yetishmagan uchun o'ylab topgan. Lekin uni vazifasi shu bilan yakunlanadi. Tarixi yo'qni va umri ham kalta bo'ladi-da endi bu cholg'ularni. Lekin bu naylani, satolarni kelib chiqishini tarix katta. Bula dardli cholg'ular. Chunki mana nay bu qamishdan, endi qamishdan. Endi buni fleytalari bor. Maylimi? Chufaga? Albatta, albatta. Fleyta deganingizga mana shu keyin takomillashtirib, mana shu teshiklarga klapan qo'yib, bu nay fleyta. Bu takomillashtirilgan varianti fleyta. Fleyta bo'ladi, albatta. Satoni endi gapirmasa ham bo'ladi. Unda kuy chalmasa ham shu bitta kamonda bitta yurg'issa bütün dünyanı gapirib beradi. Nabi Halilov degan Muqimiy teatrining rejissori bo'lardi. O'sha nayni alyuminiydan yasaydigan qoldilar-da. Chunki qulayligi sinmaydi, sozi buzilmaydi. Masalan, buni qishda sozi buziladi-da. Bu yarim parda pastga tushib qolishi mumkin. Sovuqdan. Issiqda yarim parda tepaga ko'tar, mana projektorda ham sozi o'zgaraveradi. Birga bir kelmaydi. Lekin u alyuminiydan yasalganda hammamiz uni o'tirib rasklar tushgan ol ketdikdir deydi. O'shani temirga o'xshatib rasklar tushgan ol ketdikdir dedik. Men hozir xursand bo'lyapman, shunchalik o'zbek xalq cholg'usini qanaqadir yoshlarga bir o'rgatish, yana tanishtirish, targ'ib qilish, bu narsalarni biz albatta bilishimiz kerak. Sato, g'ijjek, nay, o'zimizni o'zligimiz, o'zimizni madaniyatimiz, o'zimizni ma'rifatimiz, bu narsani bilmasak bo'lmaydi. Hozir endi to'g'ri, fonogramma o'z yo'lida, lekin bunda jonli ijro etilishi shart bo'lgan bir cholg'u degan bo'lsak, masalan, nay cholg'u haqiqatda mana qamishdan deyapti. Buni masalan elektronli variantlari ham bor. Elektronli variant qanaqa? Masalan, mana bu yerda ikkita g'ichak turibdi deylik. Xo'p. Va ovozni chiqish uchun bu hozir qulay elektron skripka. Lekin o'zini taxtadan yasalgan asl o'sha Stradivari nima cholg'ular baribir mana bu taxtani ovozi bor-da. Keyin elektron doiralar chiqqanki, hozir elektron deymiz, temirdan, duralimin, plastikdan. Plastikdan, ha. Uni qulay tomoni qizdirmaydi. Doim qizigan u. Doim qizigan. Lekin doira emas-da u. Bir ma'lumot sifatida bir narsani aytsam, bundan 350 ming avval Samarqandning Mo'minobod qishlog'ida suyakdan yasalgan nay topilganda. Oho. Demak, bu suyakdan ham yasalganda paytida boshi bu juda ham katta tarixi bor, juda ham uzoq yillarga borib taqaladi-da bu soz. Agar mundoq uni qidiradigan bo'lsak, lekin asosan bir sanasi, asosiy bir qaysidir kuni, tug'ilgan kuni qaysi desa hech kim ayta olmaydi, chunki buni juda ham uzoq. Gap yo'q, zo'r. Bugun tarixga ham nazar solyapmiz. Bir savol paydo bo'ldi. Bir narsani eshitgandim, Farhod aka, har bir o'sha musiqa cholg'u asbobi insonning qaysidir tana a'zosiga qanaqadir yetib boradi, ta'siri bor deb eshitgandim. Shu gap qanchalik? Qaysi instrument qaysi insonni musiqa terapiya degan davolanishlar ham bor, har bir orkestr kamer
bilmeydin orkestrlarda? Bilmeydim, madaniyatiga bağlı. Mesela itibariga bağlı, işte bilişiga bağlı. Mesela Özbekistan'da hamma davlatni, hamma millatni, hamma nimasini ajratib olib eshitadigan mesela 10 taga bormaydi-da odam. Eshita biluvchi. Ovoz zo'r bo'lishi mumkin, lekin munchagina ovozda o'sha narsani topib berish mumkin, katta ovozda befarosatcha ishlatish ham mumkin. Zar qadriga zargar yetar degandek, zargarlar kam demoqchisiz. Zo'r cholg'uvchilar bor. Undo chalib turaveradi, sekin ko'zini qirrasi bilan sizga qarab qo'yadi. Qani qaysi joyiga bu mazza qilib oladi deydi. Ha. Kerakli joyiga mazza qiladimi yo keraksiz joyiga? Shou ko'rsatgan joyiga baqiradi ko'pchilik. Masalan bitta ashulani cho'zib tursangiz, yomon ovoz zo'r ekan deydi-da. O'zi aslida u san'at emas. Yoki skripkani vrrlatib chalsangiz, o yomon chaldi. Ashu vrrlatganda ham juda qattiq qimirlab chalish kerak-da. Yo'q. Jim o'tirib chalish mumkin. Deki o'sha dardni yetkazib qo'yish mumkin-da. Bir kun bitta inson keldi deb bitta shoir chiqqan dedi. Keling dedi bir she'rlarni eshitib ko'rasmi dedi. Bo'ldi dedim bordim. Bir kattaroq odam edi. Haligi shoir chaqirdi bir yigit. Endi qani odam to'g'risidagi she'ringni ayt dedi. Shu yig'lab, dodlab aytyapti-da. Men umuman ta'sir qilmayapti-da menga haligi she'r. Keyin ana do'st to'g'risidan ayt dedi. Do'st to'g'risidagi, ota to'g'risidan ayt, qadr qimmat to'g'risida. Endi o'zi aslida o'shanaqa stil hozir modaga kirdi-ku. Ota to'g'risida, ona to'g'risida, do'st, qadriyat, yetim bola, musofirchilik. Falon, o'zi bu narsalar maddohlik san'atida. Sahnada bunaqa qo'shiqlar ijro etma, deylardi-da. Endi aslida o'sha paytdagi, endi hozir o'zimizga ham yoqadi, mazza qilamiz. Endi o'sha paytdagi narsani aytaman. Chunki odamni chustvasiga ta'sir qiladigan, otang o'lgan mana sani, akangsiz qolib ketding degan narsa chustvasiga bu o'zaro gaplashiladigan va munosabat bildiradigan narsa. Sahnada u san'at nimasiga kirmaydi. Endi ommaga olib chiqadigan narsa emas. Yo'nalish o'zgarib ketaveradi. Haliga bir gap bor edi. Sharqdan kuy kelsa navodir, g'arbdan kelsa balodir degan bir eski bir gap eshitgandik-da. To'g'ri gap bu. Biz baribir u yoqdan kelayotgan zamonaviy musiqa bilan dunyoni lol qoldira olmaymiz deb. Aynan o'zimizni aslimiz bo'lgan folklorlarimiz bilan, klassikamiz bilan lol qoldirishimiz mumkin. O'zi inson tabiatiga va tarbiyasiga ta'sir qilishi ham mana shu hozir gap to'ppa to'g'ri chiqdi. G'arbdan kelgani balodir. Haqiqatan g'arbdan kelgani balo. Hozir meni gapimni eshitayotgan yana ertaga bittasi chiqadi-da telefonni shundoq qo'yadi-da. Ha, bular kattalar yoshlarni ko'ra olmayapti. Unaqa yo'q, yoshlar ijodiga qarshiligimiz yo'q. Hammalar sevib eshitamiz. O'zi aslida sharqdan kelgani davodir. Davodan kelgani balodir. Xo'p, Samandar aka, labay. Yana bir musiqa asbobi bor, shu nayga o'xshagan bir qadimiy sozlardan biri, bu doira. Doira, doiraning tarixi juda ham uzun haqiqatan va bu men o'ylaymanki, eng birinchi cholg'u asboblaridan hisoblansa kerak deb o'ylayman. Buni ham o'ziga yarasha ustozlari ko'p. Mana misol uchun bizda O'zbekistonda Qahramon Dadayev yoki bo'lmasa mana hozirgi paytda Elmurod, Xolmurod, Dilmurod Islomovlar ustozlari, shogirdlari qancha? Taklif etamiz. Men yigit taklif qilganman uka. Suhbatimizga zo'r yo'ldosh bo'ladigan Yo'ldoshev Dilshodjon degan yigit bor. Dilshodjon Yo'ldoshev, marhamat. Dilshodjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, bormisiz? Alhamdulillah, rahmat. Haligi el yurti xizmati bilan haligi Chorsugum, Hadrasum degandek O'zbekistonda to'xtamayapsiz siz ham viloyatlardan viloyatlarga. Rahmat, ha, ustoz bilan birgalikda, xudo xolasa. Yaxshilarga yo'ldosh bo'lib, hammani dilini shod qilib yuribdi hozir shunaqa. Lekin juda ko'p joylarda haqiqatan xizmatlarda ham ko'p birga bo'lasiz, Farqat aka. Siz shogirdingiz. Biz guruhda birgamiz. Jamoada birgasiz. Jamoada birgamiz. Chunki Dilshod begimda yoshligidan o'sha katta sahnaga qadam qo'ygandan beri bilamiz. O'sha paytdan ham qo'li shirinida. Keyin o'zimizning singlimiz, shogirdimiz, xalq artisti Gulsanam Mamazoitova ham ancha xizmat qildi. Alloh rahmat qilsin. Sherali Jo'rayevni ham juda ham ko'p yil duosini oldi. Endi hozirgi pokoleniyada hamma tan oladigan yaxshi sozanda, yaxshi doirachi, ovoz sifati bor-ku, kashistva zvuka. Ikki qo'lda ham bir xilda.
İki kolu bir kıl işlediğin dairecilik kem. Hali boksçıları da çap kolu tabii dedi. Kim yanı bir tane arzası var. Bir kıl dairecilik salist buladı. Bir kıl dairecilik aşulacın dairecisi buladı. Aşulacın dairecisi de teknik yakışı olmayıdı. Lekin aşulacı uşa dairecilikten başka dairecilik ait olmayıdı. Çünkü ula aşulanı çal veredi. Salistle aşulacılığa halakt veredi. Ulayım uzun kurs atıp çalgısı geledi. Halakt veredi. Koşu. Şu Dilşot'ta indi ağzı mübalağı bulmaydı. İki tasiyem vardı. Bu daire çalsa koşu gayet kis geledi adam. Allah'a da çalsa iş kis geledi. Dilşot alakasını çıkandan gibi bir koyarsa şu için vakti olay. Kulas bir takılıp etken de tümsah terisinden daire kapla besizem çalıyor edin adam şu. Başkası yok. Begim o terisinden hem çalıyor. Fakat tümsah tapılsa bu oldu. Kızıl kitap kekirdilgen. Dilşatcan, daire sanatıdaki ustazıyız. Birinci ustazıyız doğrusu da etip ötseyiz. Ben o Toshkent viloyati Chinoz tumanidan ben. Birinci ustazım şu Tohir aka Shomukarram bo'lganlar. Ravshan aka tillayib 1998 yıl Hamza Hakimzoda nomli bilim yurtiga Toshkentga kirganman. Un payt 3 yil ishlaydilardi, 4 yillik bo'lardi. Yo'da Qudratilla Samanovda o'qiganman. O'sha kelgan yillarimiz ahmatli ashlachimiz Abror Barpiy bilan birga ijod qilganmiz. O'sha yillari Farhod akamlar bilan juda ko'p birga shu xizmat to'ylarida bo'lib qolardik. Farhod akam yo'llariga chiqib, men kichkina bola bo'lsam o'zim xohlab chalardim. Akam çok ko'p narsalarni o'sha Sheraz Jo'rayevdi yo'ldagi ashlalarga chalishni ko'p o'rgatganlar. Shuning uchun men Farhod akam ham qaysi tur ma'noda menga ko'p juda ham sabab bo'lgan ustoz inson deb Allah'ım. Ben hatta ki eşittim Elçihan'da Dilşat Can'ın anı atbicatka palçaları hem çıkma gene gen. Şuna kabul gen. Koma gene gen barmalarım atbicatkalarım. Üçtü hürmetli bağırdı gen. Ha bekar gen bunu odam maslimeydi. Hop, Humayun Can. Siz adaşmasan bizge teyirlegen numirleriz bu ar. Bitti oyunum bu arada. Kalak oyunuz bu ar. Hazır ekranda. Arapça mas. Rasmi Arapça oyun. Bu oyun ekranda oyun. Arapça mas mı? Evet. Ekranda koyun, rasımlar namayış ettiler. Bu rasımların ortada yani manası da koşuklar yaşırılıyor. Kaç koşuk ekenliğin topçu ile kereyi buladık. Suratke karab, kaç koşuk ekenliğin topamıza kele. Tayyar olsak, <Mağaralaşmayayım ben. gülüyor> eğer ilacı olsa, bu... kırgı ayak seyleyin böyle. Kettik birinci surat. Yağmur mu? İkincisini mi koru yapsın? Tamam, çünkü Yarkın Hoca'nın koşuğu bu sekeri. Yo, yakınlaşı yapsız. Yusuf Ake, tepede, ne yok yaptı? Yağmur. Yağmur yağı yaptı. Pasta, Yağmur yağdı meydeler. Kança buldu. Uşağı mı? Zor. Ya sen koydun seni bırakalım. İnsan osarına kabirdim de. Bugün yarışmayayım ha. Bugün kelişkiyemizde Yusuf bilen. Şimdi çoğu alıştı. Bizi topanma gendeyi oturalım. Sen topa uğrasandır. Devam etmemiz. Kız. Ha? Pastaki insanı tanı yapsın mı? Koşu Kemal'e Firuze Banu. Hop devam etmemiz. Firuze hangi kosligmesin? İlk neden ip ötmese derken harika. Hamasını topamızda giriş var işken. Yaşı devam etmez. Yine iki surat kaldı. Cim Turing inşallah kullanmayın. Dinlemeyin, Cim Turing kullanmayın. Bunun için Kırgay Kılıç ile kereyi buladı. Kırgay Kılıç kereyi buladı. Şunu Kırgay Kılıç şartı iken. Şart. Tepedeki rasım çoç mu? Topping. Saç. Saç. Ben olsam tongni şamal. Yakın. Ha, olmaz mı? Bir yarım kilometre yakınlaştılar. Saçlarım dengizi topar. Nömeden aydılar da bir şey. Kaç parada da? Topar mı? Saçları dengizde toparman Alamda tingsizni toparman Uzumni yuqasan yuqam Bir günü ben seni toparman Uzumni yuqasan yuqam Belkede min seni toparman Belkede
Men seni xohlayman. Samandarjon, albatta bozor endi bu yerdagi sozandalar O'zbekistonimizning eng gigant sozandalari hisoblanadi hammasi. Mana Yusufjon gigant naychilardan hisoblanadi, Dilshodjon gigant doirachi. Bu yerda mana Barabanda Sherzodbek Barabanchilar sulolasini davomchisi Sherzodbekni o'g'illari Bekzodbek. Sherzod akami o'g'illari. Sherzodning o'g'li. Usta zoda. Ha, endi bu yigit ham ancha ko'rik tanlovlarda yaxshi o'rinlarni olgan. Mana hozir 15 sekundli bitta mahoratli bir narsa chalib ber, kutilmaganda. Zo'r bo'lardi, zo'r bo'lardi. Durla. Barakalla. Oh, bravo. Endi bu Fathullojon bas gitarada. Bu juda ham tortinchi o'yin. Mobida, bo'ldi. Bizning musiqa rahbarimiz Fazliddinjon Zohidov. Aha. Fazliddinjon. Jasirjon gitarada. Orqada Jasirjon Ibrohimov bir nima deydi? Hozirgi klavishniklarni yoki mana hozir nay surnay satodan keyin u hammasini aytayapmiz-ku. Hozir hamma uyda dam olib o'tiribdi. To'y yo'q ko'pchilikni. Ha. Hammasi shunda bordi. Hammasining to'yini shu qo'ygan. Fulab chalish kerak bo'lsa, fulab chaladi. Qoyil. Jasurjon bitta ishdi, Jasurjon. Şu endi Samandarjon bu hozir Sharqona arsa chaldi. Xohlagan yo'nalishingizda chalsangiz shu maza. U valiga Elman gitarist Azerbayjon bo'ladimi yoki Hindiston bo'la O'zbekchalarni endi joyiga qolibsa. Xumonjon o'z sato chalib beray, u bu narsa chalib berchi. Hindiston, qani ozgina Hindistondan ham beraylik chiqani. Qani ayt, maqsading nimadir sening? Ha. Nega tilkalaysan bag'rimni ohang? Nechun kerak bo'ldi senga ko'z yoshim? Nechun kerak g'ichchak senga shuncha g'am? Ishilib, to'lg'anib ingranadi kuy. Asırlar gamını söyler münacat. Küyü şunday bulsa gamning özüge, kanday çiday olgan eken odamzat. E
meni verilecek ben şu Uzbekçe ahayında bir narsa kim bana? Reyni, reyni gel. Sümbüle ya, sümbüle. Oy dat, ana. Bağlar güzel gülbüle. Sümbüle ya, sümbüle. Ora bolay gül bilan Gavut Qiynalmadım Kila olmadım özüm Sevgen yor bilan Cak yor Şan sengi ışkıyızda yar yanımın Aşkım yaman uzgelerden kızdan Özüm her cayda ben gönlüme sen Cep yağmur Vahey Tahminen şunaqa. Tahminen. Farhod aka, Dilshod jonni o'zidan bitta master class ko'rsak, nima deysiz aka? Yo, buni eshitmasak ko'nglimiz joyiga tushmaydi. O'shani aytaman-da, hech bir shu bitta hamma xona to'layapti-yu, qalbda bitta xona bo'sh qolyapti-da, shu Dilshod jonni xonasi shu. O'zi shundoq navbat kelyapti-da, mana bunda keldi-da, doirachiga kelganda. Doirachini aytganingiz yo'q lekin, perkussiyada doirada Rustamjon Achilov. Rustamjon Achilov. Rustamjon bu degan Achilov. Oching qani Achilov. Qani bitta. Bir ochilsa yopilmaydi bu. A yo'g'e. Bu chatoq u. Begizodjon hozir yangi doira usuli Dilshoddan bilmagan usuli bor. Badan tanasi ham ishga tushadigan bir usullar bor. E bu ham tinmaydi. G'ir u yoqqa boradi, g'ir bu yoqqa keladi. Lekin shapaloq zo'r ekan masalan. Shapaloq zo'r ekan. Endi cholg'uchilar aytaman, gigan cholg'uchilar hozir to'g'risini aytsam, mana bu yoqda yana Oq ko'ylakda o'tirgan yigitlar ham o'zimizni eski sozandalar. Bu menimcha bu Uzliwoodni sozandalari doimiy. Albatta. Bu yigitlar ham baraka topishsin bilan ham yaxshi sozandalar. Yaxshi sozandalar hammasini yaxshi taniymiz. Umringlar uzoq bo'lsin, kasbkoringlarga Allohim baraka bersin. Hozir esa Dilshodjon Yo'ldoshevdan shogirdlar bilan birgami yo o'zingiz bitta ko'rsatib berasizmi? Birgalikda. Ketdik, marhamat.
Humoyinjon. Bravo. Labbay. Nimaga endi haligi atpichatkada barmog'ingiz chiqmayotganini bilib olgandir. Shunday. G'oya kelib qoldi Samandar aka hozir. Xo'p, xo'p, xo'p. Jo'r ovozlikda Farhod aka sozda, siz so'zda. Bir chiroyli kompozitsiya qilsak hozir. Mayli, gapi yo'q. Improvizatsiyaga Farhod aka. Farhod aka ilojisi bormi? Qani bir Samandar aka sher o'qib berishim kerak a? Ha, mana shu sherni o'qib berishingiz kerak bo'ladi. Sozandalar shu sherga monand bir kuy chalib bersa bo'ldi. Qani harakat qilib ko'ramiz, qani. Mensizlikda o'tsa kuning, sog'inarmiding? Hech yorishmay qolsa tuning, sog'inarmiding? Ayrolikda bir on to'yib sog'inarmiding? Ko'ksim uzra boshing qo'yib sog'inarmiding? Yor hajrimda bemor bo'lib, sevgimizga me'mor bo'lib, bezor emas, bedor bo'lib sog'inarmiding? Izhorlarim aytsam varin sog'inarmiding? Tinglarmiding jonim mani sog'inarmiding? Izhorlarim aytsam varin sog'inarmiding? Ishqim to'la o'tli bag'rim sog'inarmiding? Yor hajrimda bemor bo'lib, sevgimizga me'mor bo'lib, bezor emas, bedor bo'lib sog'inarmiding? Ya Humoyim, bu kuyga salsa bo'ladigan sher ekan bu. Qoyil, qoyil. Ashula qilsa bo'ladigan sher ekan bu. Zo'r ekanmi? Samandarjon. Labbay. Aynan, bizani ham xursand qildingiz. Bu bizni ijodimizdagi qo'shig'imiz albatta. Bu shermi? Ha, bu sher bir challenge ham qilgan edik, ko'p san'atkorlar ijro etgan edi. Buni bastakoriga ham bir rahmat deb qo'yamiz. Farg'onalik Zara taxallusi bilan bir proyektda ham qatnashgan edi. Menimcha Zarnigor ismlari, tashakkur. Shu qo'shiqni bitta aytib beray. Zo'r bo'ladi. Gap yo'q. Gap yo'q aka, marhamat. Yarışmay qolsa tuning sog'inarmiding? Ayrolikdan bir on to'yib sog'inarmiding? Ko'ksim uzra boshing qo'yib sog'inarmiding? Ko'ksim uzra boshing qo'yib sog'inarmiding? Yor hajrimda bemor bo'lib, sevgimizga me'mor bo'lib, bezor emas, bedor bo'lib sog'inarmiding? Yor hajrimda bemor bo'lib, sevgimizga me'mor bo'lib, bezor emas, bedor bo'lib sog'inarmiding? Sog'inar mıydın? Oh,
hacrimde bimar bulup sevgimizge mimar bulup bezar emez bidar bulup sağınar mı din yar hacrimde bimar bulup sevgimizge mimar bulup bezar emez bidar bulup sağınar mı din bezar emez bidar bulup sağınar mı Ben benihoya xursandman Farhod aka bugun Yusuf akajon. Men sizlarni tashrifilardan biz umumin Uzlivud jamoasi Zorsivitsi kanali juda ham minnatdormiz. Zerikmadinglarmi? Mazza qildik. Haqiqatan ham bekorga boshida aytib o'tmadim. Mana shu biz guruhimiz bilan shu Uzlivud loyihasini muxlisiga aylandik bevosita. Taklif etsak qaytib kelasizmi yana? Albatta. Bugün kalamız dıptırımızda. Kayfiyat zor. Dostlar bugün Uzlivud korsatuğumuzdaki mehmanlarımız Yusuf Akam Vahidov, Farhod Saidov başçılığındaki Sarban Guruhu, sazandaları. Alkışlar koyalım sazanda yigitler. Virtuoz yigitler, bravo. Hamda Dilşat Aka Yoldaşev. Dilşatjon Yoldaşev. Humayuncan Karimov, hamda Kamina Samandar Hamrakulov. Uzlivud'da koruşkunça dostlar. Ladies and gentlemen, Samandar Production Press. Akşam bizle maraqli Başkaca zor suhbet En erkin, en çıraylı Uzlivud'da fakat Kim ki zor bu hayatta Borsa maksat tamam U bizning e'tiborda Uzlivud'da mehmon